O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri, sizlarning sevimli san'atkoringiz Ozodbek Nazarbekov. Marhamat, gulroz olqishlar. Kuyov bola, sizni bugun, nima deydi, eng baxtli kuningiz. Siz keldingiz mana. Kelinboshi, sizni ham peshonangiz yarqiragan ekan mana. Hissiyotim ancha kuchli. Sizlar kelishlaringni kutmadik, to'g'risi. Ey azaldan to abad ko'nglimga toring sening, Chora qil, kim bo'ldi jonim, asl afgoring sening. Bo'ldimi? Tasodif. Rahmat. Xursandman ancha. Judayam xursandsiz. Ko'nglimga sig'mayapti, to'g'risi. Taassurotlar zo'r. Kutmagandik, to'g'risi. Ikkalamiz ham. Ketaman der, ketsa ketar, ketsa ketar, ketsa ketar. Mayli, meni zor etsa yetar, etsa yetar, etsa yetar. Hokimimizga ham, prezidentimizga ham rahmat. Ketsa.